Xullas akalar, yana bir mijozimizga partalarni tayyorlab berganmiz. Xudo xolasa sizlarga ham yoqadi bo'laman. Kimga mashinasi bo'ldi kerak bo'lsa, aloqa chiqarsizlar. Xullas, mana o'sha trendda bo'lib turgan partamizni xudo xolasa mana kech bo'lsa ham tayyorlab berdik. Ertaga xudo xolasa Toshkentga chiqib olamiz. Bir qator ko'rsatilgan bo'lsak, bu tomonlarda klavish qo'ygan polkalari, bo'sh tortmadan iborat bag'i va ramkalari ham juda ham ochib turadi. Partamizda tag qismlarida polkalari bor va mexanizmlar. Tepa qismlari kitob qo'ygani, отдельный joy bo'lgan. Bu tomonlarda ochib, kitoblarni terib qo'yib, bemalol foydalanish mumkin. Tepalarda ham ozgina joylari bor, mashinalarga bemalol qo'yib, aksessuarlar qo'yib, bemalol foydalanishingiz mumkin. Kimga mashinangiz bo'lsa kerak bo'lsa, aloqa chiqarsa, xudo xolasa ishlarni cho'tkaga qarab bitirib beramiz. Toshkentgacha bu partamiz 1.400.000 so'mga yo'l kirasi ichida ketyapti. Qo'qon bo'ylab bo'ladigan bo'lsa 1.300.000 so'mga tayyorlab beramiz. Dastavkasi Qo'qon bo'ylab bepul bo'ladi. Xullas, kimga kerak bo'lsa aloqa chiqaverasizlar.